Assalomu alaykum, Agrotexnika kanali obunachilari. Sizlar uchun Aerobus motovoliklarimiz sotuvga chiqqan. Hozir sizlarga buni qisqacha обзор qilib beramiz. Birinchi navbatda, akalar, boklari 5 litr bo'ladi. Yonida масляный воздух hamda глушитель joylashgan. Karburatorlari original bo'ladi. Motoblogimizni korobkalari 900, akalar, 170 original motor qo'yilgan. Bu motoblogimiz 7,5 ot kuchiga bemalol chiqa oladi. Umuman yer tanlamaydi, akalar, toshliq yerlarni ham chopaveradi. Bundan tashqari brend nomi korobkalariga o'yib yozilgan bo'ladi. Ballonlari 400 ga 10 bo'ladi. Bu motoblogimiz, akalar, Yevropada, ayniqsa Polsha davlatlarida juda ham mashhur, ko'p foydalaniladi. Bu motoblogimizni skorlari ham, akalar, trosli bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin, sxemali qilib ishlangan. Dizaynlariga esa umuman gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bu motoblogimizni, akalar, sizlar uchun оптом narxlarda sotuvga chiqardik. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Agarda sizlarga boshqa motobloglar kerak bo'lsa ham, bizda 15 dan ortiq motobloglar xilini olib kelib qo'yganmiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Albatta, оптом narxlarda. Manzilimiz Mavlon shahar Kombinat bozorida. Telefon nomerlarimizni yozib qoldirdik.